kvartiradan zerikkanlarga 3-4 tug'li yashashga tayyor bo'lgan mana shu xonadonimiz sotuvga qo'yilganini e'lon qilamiz. Ushbu xonadonimiz Samarqand Sabxoz 3-chi Oqtepa ko'chasida joylashgan. Ya'ni Oqtepa ko'prikdan o'tganingizda o'ng qo'ldagi 1-chi ko'chada yo'l yuziga 50 metr ham chiqmaydi, juda ham yaqin. Demak, uyimiz 390 Shuhrat maydonining o'z ichiga oladi. Mana bu joydan darvoza ochiladi. Ko'rib turgan joydan chegara hisoblanadi. Mana bu zelenniy zonamiz, agrot qismimizni istasangiz stashka qilib, ko'proq avtomashina sig'ish uchun mo'ljallasangiz ham bo'ladi. 3 xona tayyor yashashga uylari mavjud. Demak, mana bu qismimizga kelamiz. Oila davrasida ovqatlanish uchun bitta navesimiz bor, yonida oshxonamizni plan qilingan. Istasangiz bu joy oynalarini, akfalarini qo'yib turib, qishki o'tiradigan xona hamda oshxona qilsangiz bo'ladi. Mana bu joyda esa umumiy sanozalimiz joylashtirib ketilgan. Navbatdagi xonamiz bitta kattagina keng bo'lgan xona hisoblanadi. Mana bu joyda esa uy hamda dahliz qilingan ekan, alohida koridor orqali kiriladi. To'g'rida yana bitta umumiy sanozal plan qilingan. Uyimizda mana shu qismda mo'jazgina omborxonaga mo'ljallangan joyi ham bor. Menimcha 3 xonali mikroyondagi kvartiradan narxi bu arzonroq hamda yaxshiroq bo'lsa kerak, sababi narxi ancha qulay. Kommunal tarmoqlardan kanal suv kirgan ekan, alohida vodoprovod suvi ham bor, elektr ham mavjud. Uyimizda qolgan qismi uy egalarida qoldi, o'zlari qo'shni bo'lishadi. Ushbu uyimizni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanib, tezda sotilib ketmasidan shu joyi xarid qilsangiz bo'ladi.